Assalomu alaykum. Keling, yaxshimisiz? Charchatishsiz, yaxshimi? Tinch, mana buni. Keling. iPhone kerak. iPhone keling, qaysi rangini? Ana, mana buni. Maxmi? iPhone 17 Pro Max. 17 Pro Max. 17 Pro Max silver rang bor bizda, orange rangi bor, keyin blue rangi bor. Bu rang. Ya'ni ko'k Mana rangi buni, bu bor. rangi kerak. Так, Chunki bu orange rang. Ha, orange rang. Bu Afrika formasi. Pamять necha bu? 256 talik. 250. Narxi necha bu? Так, narxi 1650 dollar. Ha, 1650 dollar. Bo'ladi bu. Bu olaman. Shunaqa beraylikmi Bo'ladi, bitta? shunaqa beraylik. Bo'ldi. Bo'ldi. Всё, sovg'a beramiz, qilib beramiz, chiroyli qilib. Стекло, чехол hammasini bonus qilib ichida qilib beramiz. Aha. Men, akajon, Hozir hammasini aniq qilib beraman. Men Упаковка. 1 million. Nima aka? Kelganimdan 2 million pulimni ichib ketdi-da, брат. Bitta narsa qiling, Afrikaga borishim kerak. Bu sovg'adan berishim kerakda bu. Bemalol bera olasanmi qarzni? Yo'q, bizda qarz yo'q, afsuski. Qarzimiz yo'q bizda. Shunday qilib, iltimos, man bu Afrikada borishim kerak. Onamga подарка bermoqchi. 2 million bor kelganimda. Jon aka, lekin afsuski, unaqa narsa qila olmaymiz. Mayli, men beraman, mehmon ekan, aka. Bo'ldi, men beraman, mayli. Keyin tashlab ketasan kelib bularga, maylimi? Конечно, Afrika boraman, qaytganim. Kelganda berasanmi? Bo'ldi, men beraman. Berib yuboravering, men beraman, aka. Gap yo'q. Bo'ldi, bo'ldi, hisob hammasi to'g'ri, chiroyli qilib beramiz. Xo'p, bo'ladi. Akajon, akajon, katta rahmat voy sanga, брат. Xursand bo'laman. Bilsang bilarsan, uka. Молодец voy. Xursand bo'l, rahmat voy, брат, от души voy. Aka, mana hisoblab olib qoling, 2000 dollar ichidan hisoblab ikkalasini olib qolasiz. Buni ham qo'shib hisoblaymiz. Ha, qo'shib hisoblang, mayli. Musofir ekan, yordam qilib yubordim. Bo'ldi, xo'p bo'ladi. Sanorsam bo'ladi? Ha, bemalol, bemalol. Xo'p bo'ladi. Aka, buning pullari ekan-ku bu. Hammasi Alo. pullar.